بهذه المناسبة أنا أشكر حقيقة دار الهلال وفي هذه المؤسسة أنهم ترجموا كتابا لي الذي هو بعنوان تيسير أحكام التجويد. هذا الكتاب بفضل الله يعني من كتاب للمبتدئين في علم التجويد، لكنه مكتوب بطريقة يعني جميلة جدا، والآن ترجموه جزاهم الله خيرا، وطبع عندنا في البلاد العربية بآلاف وعشرات الآلاف الطبعات، واعتمد في كثير من الدول والحمد لله. من هلال نشر نشريات خادم لاره مؤسس لاره برچلرگه الاهیده تشکر اظهار قلمن. تجوید بارسده یازگن کتابمنه ترجمه قلب ازبک تلیده ترجمه قلب نشر قلش یبته اکن. بو کتاب حقیقتن اسلوب و کب جهتدن özge xos xususiyatlarga imtiyozlarga ega. Bu tarjima qilib taqdim qilganlari uchun alohida tashakkur izhor qilaman. Bu kitobni arab diyorlarida arab tilida nashri 10 minglab adaddan o'tib ketgan deydilar. Mumkin an Hop, bismillahirrohmanirrohim. Endi mana shu ustozlar huzurida kitobning qisqacha taqdimotini ham qilib o'tishni rejaga kiritilgan edi. Kitobning tarjimonlari Fozirjon domlamiz kitobni taqdim qilishni kaminaga topshirgan edilar. Shu uchun kitob haqida qisqacha men taqdimot so'zlarini sizlarga yetkazmoqchiman. Tajvid kitobining tarjimasi juda go'zal tarzda bo'lgan. Men to'liq tanishib chiqdim kitob bilan. Kitobning avvalida qisqacha muqaddima bor tarjimondan va muallifning muqaddimasi ham tarjima qilib keltirilgan. Kitob savol-javob usulida tuzilgan. Tarjima ham xuddi mana shunday ketgan. Savol beriladi va javob beriladi. Kitob boshlang'ich ta'lim uchun bo'lgani uchun juda ham lo'nda qisqa iboralar bilan qoidalarni bayon qilib borgan. Tarjimada kitobdagi ayrim so'zlar, iboralar va qoidalarga qisqacha izohlar bor. Izoh o'ta qisqa bo'lsa qavsda keltirilgan. Sal batafsilroq izoh lozim bo'lgan joylarda izohni havolaga havola qilingan. Shuningdek, tarjima nihoyatda erkin tarjima bo'lgan va ayni vaqtda ilmiy tarjima bo'lgan. Ortiqcha gap yo'q. Tarjimadagi omonatdorlik yuzasidan ayrim so'zlar, demak, qavsda keltirilgan. Kitobda mahraj va sifatlar, tajvid ilmida o'rganiladigan odatda tajvid kitoblarida bor mahraj va sifatlar haqida to'xtanilmagan, undan boshqa qoidalar qisqacha bayon qilingan. Boshlang'ich bo'lgani uchun kitobning ikkinchi qismi, ikkinchi nimasi bosqichi ham bor. Ikkinchi bosqichida mahraj va sifatlar haqida juda batafsil bayonlar bor. Biz o'zimiz bu kitobdan foydalanganmiz. Kitobning tarjimasi ham boshlangan. Domlaning o'zlari kitobning ikkinchi bosqichini tarjimasi bilan hozir shug'ullanyaptilar. Ana o'shanda mahraj va sifatlar haqida batafsil, demak, ma'lumotlar beriladi. Undan boshqa tajvid qoidalarining birlamchi asosiy ma'lumotlarini bu kitobdan biz o'qib o'rganishimiz mumkin. Kitobda ayrim misollar jadval bilan berilgan, juda ham qulay qilib, va kitobning disketi ham bor. Disketda o'zbekcha matnni tarjimon o'zlari o'qib berganlar, lekin arabcha mashqlar misollarini ustozning Shayx G'avsoniyning o'zlarining o'qiganlari saqlab qolingan. Disketi ham inshaalloh mana shu kelgusi haftalarda nashr qilinishi ko'zda tutilyapti. Kitobning oxirida Qur'oni Karimdan ayrim suralar ham ilova qilingan. Demak, kitobning oxirida Qur'oni Karimdan ayrim suralar ham ilova qilingan va bu suralarning ham tilovati, qiroati ustoz Shayx G'avsoniy tarafidan o'qib, demak, taqdim qilingan. Allohdan umid qilamiz, kitob hammamizga manfaatli bo'ladi. Bu kitob harf taniganlar uchun, Qur'oni Karimni harfini tanib o'qiy olishga imkoniyati bor, lekin tajvid ilmiga endi qadam bosgan kishilar uchun mo'ljallangan va inshaalloh keyingi mana shu bosqichdan boshlasak, kitobning bosqichi 3ta bosqichli. 3-chi bosqichda mutaxassislarga aytiladigan qoidalar, nozik nuqtalar ham bayon qilingan. Inshaalloh birma-bir hammasidan foydalanishimizni Alloh o'zi nasib qiladi degan umiddamiz. Doktor G'avsoniy hafizahullohga alohida tashakkurimizni izhor qilamiz va tarjimonimizga ham Alloh subhanahu va taolodan ijodlariga barakalar tilab qolamiz. E'tiborlaringiz uchun tashakkur.